Münafıklarını hem Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de kattık karalagan. Allah Teala ayet ki innel münafıkîne fi'd-derkil esfeli minen-nâri ve len tecde lehum nasîra. Elbette münafıklar dozağını en paskı katıda buluşadı. Karıda buluşadı. Ve ularga yardım beruvçini zinhar zinhar tapalmaysan. Bu yerda tushuniladiki, munofiqlik vaqti kelsa kofirlikdan ham battar. Nimaga desa, kofir men kofirman deb aytib turadi. Makkadagilarga o'xshab. Ha bu kofir deb bilinadida musulmonlar o'zini bilib u bilan muomalasini qiladi. Bu odamdan demak ehtiyot bo'laylik, bizni aldab qo'ymasin yoki boshqa bo'lmasin. Kofirga yaxshi muomala qilishimiz kerak, qilaveramiz, lekin o'sha chegaramizni bilamiz deydi. Munofiq kelib men musulmonman deb turibdi. Bu musulmon ekan deb ishonib qolib, ana keyin chuvchish bor. Shuning uchun munofiqlikni kofirlikdan battarligi mana shu oyatdan chiqqan. Ana do'zaxni eng qariga, eng chuquriga, pastiga tushishlari aytilgan. Shuning uchun munofiqlik dardidan ham siz bilan biz mu'min musulmon bandalar nihoyatda ehtiyot bo'lgan holda o'zimizni olib qochishimiz kerak ekan. Birorta uning sifatlaridan sifat bizga yopishib qolmasligi kerak ekan. Ana o'sha taraflarni demak ehtiyot bo'lib nazarga olgan holda bu darddan ham biz qutulib yurishimiz, ehtiyot bo'lishimiz, boshqalarga ham nasihat qilishimiz lozim, lobud ekan.